Hammaga salom. Photoshop darslarini davom ettiramiz. Bugungi darsimizda Art History Brush Tool yordamida mana bu rasmni mana bu ko'rinishda keltirishga harakat qilamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Xo'p, bizda rasm bor. Rasmni opisaniyada qoldiraman, silkada yuklab olib bemalol ishlatishingiz mumkin. Xo'p, demak Art History Brush Tool bugungi darsimizda shu uskuna va History Brush Tool'lar bilan tanishib chiqamiz. Art History Brush Tool grafik klavishi Y, ya'ni Y Y harfini bossak shu uskunaga o'tamiz. Art History Brush Tool yordamida har xil effektlarni hosil qilishimiz mumkin. Buning uchun biz yangi layer ochamiz va History panelini ochib olishimiz kerak. Buning uchun Window History degan panelni bosamiz. Mana bu panelni o'chirish kerak va Art History Brush Tool'ga o'tib, bu ikonkani bitta bosib qo'yamiz. Bu narsa shu rasmdan bizga naqa shu rasmdan namuna olib beradi. Xo'p, demak, yangi layer ochamiz. Buni ustida brushimizni tanlab olishimiz kerak. Bironta bir brushni, masalan, hardness 40% li brush tanlayapman va bitta bosaman. Ustiga bosadigan bo'lsa, mana bu holat mana. Bu yerda mana Art History Brush Tool'da netta stillari bor. Har xil stilni sinab ko'rishingiz mumkin. Masalan, bu tight short sinab ko'ramiz. Mana bu nima qilib beradi? Rasmda piksellarni birlashtirib, har xil qilib birlashtirib tashlaydi. Yana ham aniqroq ko'rish uchun bu brushni razmerini kichraytiraman. Klaviyaturadan to'rt burchak qavslarni chap taraf tugmasini bossam kichrayadi mana. Mana bu holatga mana xuddiki rasmimizni bo'yab turganga o'xshatib effekt hosil qiladi. Mana. Mana ko'rib turganingizdek rasmimiz xuddi rasmlar chizganga o'xshab holatga kelyapti mana. Oldingi holat qanaqa edi? Bugungi holati qanaqa? Albatta ozgina qolib ketdi. Buni ko'ramiz. Keyingi stillarni ham ko'rib chiqamiz. Yangi layer ochib olamiz, o'chib turamiz. Yangi layerda masalan dab ko'radigan bo'lsak, hardness 50% qilib razmerni kichiroq qilamiz. Qancha kichina qilsak, rasmimizda naqasi ko'rinadi, albattagi tiniqligi ko'rinib turaveradi. Mana shunday qilib yurgizib chiqamiz. Mana bu piksellarni birlashtirib bizga naqa chiroyli art hosil qilib beradi, ya'ni san'at deyiladi tarjimasi. Shunaqa narsa hosil qilib beradi. Bundan tashqari biz xohlagancha stilni o'zgartirib, mana buni masalan tight curl degani bor ekan. Buni o'zgartiradigan bo'lsak, mana bunaqa qilib aylantirib chizib beryapti bizga mana. Mana shu holatda bo'yab chiqaramiz. Uddikali bo'yoqlarni rasmlar bo'yaydi-ku, shunga o'xshatib bo'yab beradi. Yurgizib chiqib yuboradi. Bunday qilib polnisi yurgizib olganimizdan keyin endi mana bu yerdagi bizda asosiy rasm tiniq ko'rinish uchun buni razmerini kichraytiramiz. 1 pikselga keltirib oldim va buni ustidan mana yurgizib chiqaman yana. Shunda biz xohlagan effekt hosil bo'ladi. Mishkani qo'yib yubormasdan ustidan xuddi rasm chizganga o'xshab ustidan brushimizni yurgizib chiqamiz bitta-bitta. Mana Art History Brush Tool yordamida mana shunaqangi mana effektlarini hosil qilish mumkin. Xo'p, keyingi uskunamiz History Brush Tool. History Brush Tool xuddi shu biz qilgan ishni orqaga qaytarib beradi. O'z nomi bilan history, ya'ni tarix degani.
Bunlar razmerlarini o'z holatiga belgilashingiz mumkin mana. Bitta bosadigan bo'lsak, mana eski holat qanaqa bo'lsa, o'sha holatga qaytarib beryapti. Ctrl Z ni bosib, nazar qilib qaytarib olishimiz mumkin. Xo'p. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Mana ikkita oddiy bu Photoshop dasturida odatda juda ham kam ishlatiladigan uskuna. Shuning uchun bu dastur bu uskuna ustida ko'p to'xtalmaymiz. Dersimizi yakınlayınız. Kingi derslerde görüşünce. Hayır, selamet olun.